Abxaziyada bo'lgan 400 ga yaqin o'zbekistonlikni oktyabr oyida vatanga qaytarish rejalashtirilmoqda. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi va Rostov-on-Don shahridagi bosh konsulxonaga Abxaziya hududida bo'lib turgan 400 ga yaqin O'zbekiston fuqarosining vatanga qaytishda ko'mak berish to'g'risidagi murojaatlari kelib tushgan. Bu haqda O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi operativ shtabi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, ushbu muammoni zudlik bilan hal etish maqsadida O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Rossiya tomoniga o'zbekistonliklarni vatanga qaytarish uchun ularning Rossiya chegarasini kesib o'tishiga ruxsat olish yuzasidan yana bir bor tegishli murojaat yuborgan. Yordamga muhtojlardan iborat O'zbekiston fuqarolarining birinchi guruhini 2020 yilning oktyabr oyi boshlarida O'zbekistonga qaytarish rejalashtirilgan. Qolgan fuqarolar Rossiya tomonidan davlat chegarasini tranzit maqsadida kesib o'tishga ruxsat berilganidan keyin O'zbekistonga qaytariladi, deyiladi vazirlik xabarida. Toshkent ko'chalarida yo'l qoidasini buzgan hokimning o'g'li jarimaga tortildi. Toshkent viloyati Olmaliq shahar hokimi Usmon Rahimovning o'g'li Dilshod Rahimov poytaxt ko'chalarida katta tezlikda avtomobil boshqarib ketayotgani, qaltis harakatlar qilgani, yo'l qoidalarini pisand etmay harakatlanayotgani aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi mazkur videoga rasmiy munosabat bildirdi va avtomobil haydovchisi jarimaga tortilganini ma'lum qildi. Boshqarma ma'lumotiga ko'ra, Tracker rusumli avtomobil haydovchisi davlat raqami 01K550 bo'lgan 20 yoshli Ismoilov Dilshod Usmon o'g'li Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasida avariyaviy holatni yuzaga keltirgani sababli O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasi 2-qismiga muvofiq jarimaga tortilgan. Uning avtomobili jarima maydonchasiga joylangan. Yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasining ma'lumotlariga ko'ra, mazkur haydovchi 2019 yilda 8 ta huquqbuzarlik sodir etganligi qayd etilgan. 2020 yilda ham u tomonidan sodir etilgan huquqbuzarliklar soni 8 tani tashkil etmoqda. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalari sizning hayotingiz va sog'lig'ingizni asrash niyatida joriy qilingan. Qoidalar mensimasdan qoida buzarliklaringizni ijtimoiy tarmoqlarda namoyish etishingiz bilan yoshlarga yomon o'rnak bo'lmoqdasiz. Bu esa jiddiy oqibatlarga sabab bo'lishi mumkin. O'z sog'lig'ingizni asrang. Yo'l o'yingoh emas, deya ogohlantiradi Ichki ishlar bosh boshqarmasi. Ilhom Aliyev: Qorabog'dagi jangni to'xtatamiz, faqat sharti bor. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev: Agar Yerevan qo'shin olib chiqish shartini bajarsa, Qorabog'dagi janglar to'xtashini e'lon qildi. Aliyev Bakudagi markaziy klinik gospitalida Qorabog'dagi harbiy harakatlar paytida yaralangan harbiy xizmatchi bilan ko'rishdi. Bizda yo'qotishlar yo'q, ammo bu to'g'ri emas. Xalqaro huquq biz tomonda. Bitta shartimiz bor: Armaniston qurolli kuchlarini bosib olingan hududlardan so'zsiz olib chiqish. Agar arman hukumatı bu shartni bajarsa, janglar to'xtaydi, tinchlik o'rnatiladi. Biz tarixiy adolatni tiklaymiz. Qorabog' azaldan Ozarbayjonning hududi hisoblangan. Tarixga nazar tashlash kifoya. Biz hududiy yaxlitligimizni tiklamoqchimiz. Shunday qilyapmiz va qilamiz ham. Ishonchim komilki, arman xalqi mening so'zlarimni to'g'ri tushunadi, to'g'ri qabul qiladi. Bizning arman xalqi bilan ishimiz yo'q. Ozarbayjon ko'p millatli diyor. Bu yerda ko'pgina xalqlar tinch va farovon hayot kechirmoqda. Arman xalqi ham shular jumlasidan. Ozarbayjon hududida minglab armanlar istiqomat qiladi. Hech kim ularga yomon so'z aytmaydi. Ular bizning fuqarolarimiz, deya ta'kidlaydi Aliyev. Uning so'zlariga ko'ra, arman xalqi tinch, totuv yashashni xohlasa, o'zlarining rahbariyatini javobgarlikka tortishi kerak. Shuningdek, Ozarbayjon prezidenti bugun Qorabog'da shiddatli janglar bo'layotganini ham qo'shib qo'ygan. Putinga Fransiyadan qo'ng'iroq bo'ldi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Rossiya prezidenti Vladimir Putinga qo'ng'iroq qildi. Bu haqda rasmiy Kreml xabar bergan. Xabarda yozilishicha, tomonlar Tog'li Qorabog'dagi mojaroni muhokama qilishgan. Fransiya tomonining tashabbusi bilan amalga oshirilgan suhbatda tomonlar Tog'li Qorabog'dagi mojarolar borasida xavotirlarini bildirgan. Har ikki prezident keng qamrovli qurolli to'qnashuvlarni to'xtatish kerakligini ta'kidlagan. Fransiya va Rossiya yetakchilari Tog'li Qorabog'dagi mojaroni faqat diplomatik yo'l bilan hal qilish mumkinligini bildirgan. Macron va Putin Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining Minsk guruhi a'zolari tomonidan Tog'li Qorabog'da o't ochishni to'xtatish va muzokaralarni boshlashga chorlovchi murojaat yo'llashga tayyorliklarini bildirishdi. Shuningdek, Rossiya va Fransiya rahbarlari Belarusdagi prezidentlik saylovlarini ham muhokama qildi. Putin Rossiya Belarusning qonuniy hukumatini qo'llab-quvvatlashini va bu holatga har qanday tashqarlashuvni oqlamasligini bildirdi. Shavkat Mirziyoyev Si Szinpinni tabrikladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinga milliy bayram, Xitoy Xalq Respublikasi tashkil topgan kun munosabati bilan tabrik yo'lladi.
Andijonda chegaradan 500 ming dollarni olib chiqib ketayotganlar ushlandi. Andijon viloyatining Qirg'iziston bilan chegaradosh hududida xizmat vazifasini olib borayotgan Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy xizmatchilari tomonidan Qo'rg'ontepa tumani chegaraoldi hududi orqali qo'shni mamlakatga 500 ming AQSh dollari noqonuniy ravishda olib o'tilayotganda to'xtatildi. Bu mablag' ma'muriy tartibda tegishli idora vakillariga topshirilgan. Britaniyalik mashhur jarrohning uyidan minglab odam suyaklari topildi. Taniqli britaniyalik jarroh Derek Makmin yashirincha inson suyaklarini yig'ib kelgani ma'lum bo'ldi. U siyosatchi, sportchi va mashhurlarni davolagani bilan mashhur. Ma'lum bo'lishicha, Makminning Worcestershiredagi uyidan va Birminghamdagi ofisidan 5000 dan ortiq suyak topilgan. Ular avval bemorlarni protezlash vaqtida olib tashlangan. Ta'kidlanishicha, jarroh suyaklarni 1990-yillardan kolleksiya qila boshlagan va bemorlarning suyagidan foydalanish bo'yicha ularning fikrlari bilan qiziqmagan. Shifoxona xodimlari shifokorning g'ayritabiiy xobbilarini bilgan va unga yordam ko'rsatgan. Makminning o'zi tibbiyot muassasasi rahbariyatiga suyaklarni saqlashini aytgan. U pensiyada aqlning teranligini saqlash uchun suyaklarni o'rganmoqchi bo'lganini aytgan. Biroq endilikda ish politsiyagacha yetib borgan va tekshiruv boshlangan. Jarroh inson to'qimalari to'g'risidagi qonunni buzishda ayblanishi mumkin. Qirg'izistonga bormoqchi bo'lgan o'zbekistonliklarga qanday talab qo'yilishi ma'lum qilindi. Qirg'iziston hukumatining qaroriga ko'ra, xorijiy davlatlarning fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga so'nggi 72 soat ichida o'tkazilgan koronavirus infeksiyasi yo'qligini ko'rsatuvchi test natijalari taqdim etilganidan so'ng Qirg'izistonga uchadigan samolyot bortiga chiqishga ruxsat etiladi. Vazirlik tomonidan ma'lum qilinishicha, chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar Qirg'iziston chegarasini avtomashinalarni o'tkazish punktlari orqali kesib o'tishda so'nggi 120 soat ichida o'tkazilgan COVID-19 uchun testning salbiy natijalarini taqdim etishi shart. Tegishli test natijasining talab qilingan muddati obyektiv sabablarga ko'ra tugagan taqdirda chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslar borgan joy testdan o'tishi kerak bo'ladi. Test natijalari bo'lmagan taqdirda yoki koronavirusning klinik alomatlari mavjud bo'lganida Qirg'iziston hududiga kirish taqiqlanadi. Shu munosabat bilan O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi Qirg'izistonga borishni rejalashtirayotgan fuqarolarga Qirg'iziston tomonining ushbu qarorni inobatga olishni tavsiya qilgan. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston 1 oktyabrdan boshlab barcha xalqaro avia, temir yo'l va avtoyo'l qatnovlarini tiklaydi. Shu sanadan O'zbekiston Airways Toshkent va Bishkek o'rtasidagi parvozlar sonini ko'paytiradi. Ma'lumot uchun, O'zbekiston fuqarolarining Qirg'iziston hududiga kirishiga 1 sentyabrdan boshlab ruxsat berilgan. Boris Jonson: vaksinatsiyaga qarshi chiquvchilarning prinsiplari qurboniga aylanishimiz mumkin. Buyuk Britaniya koronavirusga qarshi vaksinaning tezroq yaratilishi uchun zarur sharoitlar yaratgan, ammo natijaga tezroq erishish yo'lida mamlakat xavfsizligini esdan chiqarmaslik kerak. Bu haqda Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida Buyuk Britaniya Bosh vaziri Boris Jonson ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, xavfsizlikka e'tibor qilmaslik vaksinatsiya borasida tentak raqiblarga qo'l kelishi mumkin. Ortiqcha intilish tufayli tentakroq o'ziga xos qaror chiqaruvchi xavfli shaxslarning vaksinatsiya bo'yicha prinsiplar qurboniga aylanishimiz va millionlab odamlarning hayoti xavf ostida qolib ketishi mumkin, degan u. Bosh vazirning aytishicha, butun dunyoda odamlarning salomatligi hamma uchun xavfsiz va samarali. Eng muhimi, qo'lga kiritish mumkin bo'lgan vaksinani yaratishga bog'liq. Shuningdek, Jonson Oxford universitetida ishlab chiqilgan vaksinaning 3-chi klinik sinovlari boshlangan haqida ham gapirgan. Buyuk Britaniya yetakchisi farmatsevt kompaniya ushbu preparatning millionlab dozalarini ishlab chiqarishni boshlab yuborgan. Tadqiqot markazlarining iyul oyida o'tkazgan so'rovnomalariga ko'ra, Britaniya aholisining 53% COVID-19 koronavirus infeksiyasiga qarshi vaksinani qabul qilishga tayyorligini bildirgan. Ma'lumotlarga ko'ra, vaksinaga nisbatan ishonchsizlik Britaniya taniqli kishilari, xususan bir guruh ijrochilari Ian Brown hamda boshqa bir ijrochi Van Morrisonning gaplaridan keyin kuchayib ketgan. 19 sentyabr kuni Jonson Buyuk Britaniyaga koronavirusning 2-chi to'lqini yaqinlashayotganini ma'lum qilgan. Oxirgi bir oy ichida mamlakat kasallik qayd etilishining sutkalik ko'rsatkichi 4 baravar oshgan. Bosh vazir ushbu holat tufayli qirollikdagi choralarni yanada kuchaytirish yuzasidan qaror qabul qildi. Jumladan, mamlakatda ko'p sonli kishilar ishtirokida to'y va dafn marosimlari taqiqlandi. Tibbiy niqobsiz yurganlarga nisbatan jarimalar narxi ham oshirildi.